To'xtang, to'xtang. Ha, siz. Sizni buyuk kelajak kutmoqda. Balkim siz Elon Muskdek bo'larsiz. Balkim siz Bill Gatesdek bo'larsiz. Balkim ulardan ham zo'r bo'larsiz. Ha, siz adashmadingiz. Yana bir bor aytaman. Sizni buyuk kelajak kutmoqda. Vaqtingizni to'g'ri sarflang. Befoyda narsalar bilan vaqtingizni o'tkazmang. TikTokda esa foydali narsalarni ko'ring. Albatta sizni yana bir bor aytaman. Buyuk kelajak kutmoqda. Salomat bo'ling.